Hamagi salom dostlar, demak kanalımızga xush kelibsiz. Har doimda sizlar bilan Mening Kompyuterim kanali va bugungi videoda aynan sizlar uchun ushbu Asahi internet do'konidan noutbuklarni ko'rib chiqamiz. Ya'ni ko'rganda ham ofis noutbuklarni ko'rib chiqamiz. Chunki juda ham kommentariyaga ham lichkalarimga bu haqida menga juda ham ko'plab savollar, takliflar kelib tushdi. Mana shuning uchun demak Asahi do'konini tanladim va mana shu internet do'kondan demak hozir noutbuklarni ko'ramiz. Demak hozir Asahi do'koniga o'tadigan bo'lsak, bu yerda ko'plab noutbuklarni ko'rishimiz mumkin va noutbuklar ichida eng o'zi byudjetni esa bu yerda 3 milliondan boshlanyapti, ko'rishimiz mumkin. Eng kami mana bu yerda 2 800 ham ko'rishimiz mumkin. Lekin bu yerdan hozir men 5 tasini tanlab olaman va Adelnadeni bitta-bitta ko'rsataman. Demak hozir birinchi noutbukka o'tamiz. Birinchi noutbukimiz hozir ko'ramiz bu yerda. Lenovo IdeaPad 3. Ya'ni bu yerda Celeron protsessor o'rnatilgan, 4 GB operativka, 256 SSD o'rnatilgan. Bunaqa byudjetga bundan arzon yangi noutbuk topish juda ham qiyin. Ishlatilgan bo'lganda, hay, bundan narxi arzon bo'lardi, lekin bu yangi noutbuk uje 2800 ga sotilyapti ekan. Demak, ofis ishlari uchun bu noutbuk bemalol bo'ladi. Ko'rishimiz mumkin juda ham bir chiroyli, kompaktni ko'rinishda. Mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin, narxi 2800 yozilgan. Bu yerda pastroqqa tushadigan bo'lsak, xarakteristikalarini ko'rishimiz mumkin va bu yerda eng qizig'i odzivlarni ko'rishimiz mumkin, ya'ni odzivlarga qarab ham olsak bo'ladi. Mana bu yerda NDS bilan qo'shilganmi, chegirmasi qachongacha, mana shunaqa narsalar so'ralgan. Bu yerda eng yaxshisi admin ham tezroq javob berar ekan, shunisi yoqdi menga. Keyin mana bu yerda har xil bu noutbuk yaxshimi, olishga arziydimi, o'shanaqa narsalar so'rashgan. Mana bu yerda siz ham o'zingizning savollaringizni qoldirsangiz bo'ladi, ya'ni odzivlar tomonida mana shunaqa odzivlarni qoldir, mana atstavit odziv degan joy bor, ana shu yerga qoldirsak bo'ladi. Demak o'zimizni fikrlarimizni, savollarimizni mana shu yerga qoldirsak bo'lar ekan. Mana shu tomoni menga juda ham yoqdi. Demak ko'rganimizdek, mana birinchi noutbukni ko'rdik, ana endi ikkinchi noutbukka o'tamiz. Ikkinchi noutbukka o'tadigan bo'lsak, mana o'zingiz ko'rishingiz mumkin, endi bu Lenovo emas, Acer Aspire 3 degan noutbukimiz. Bu ham shu Celeron protsessorda, N4500 degan Celeron protsessorda, 4 GB operativka, 1 TB oddiy xotiraga ega. Narxiga keladigan bo'lsak, 2 900 000 ekan, 2 889 000 yozilgan. Bitta narsasi, agar 4 GB operativka kamlik qiladi desangiz, albatta o'sha oladigan magazingizdan menimcha admin bilan gaplashib, buni 8 GB qilib olgan ma'qul. Chunki hozirgi 2023-yilda o'zida 4 GB juda ham kam hisoblanadi. Hattoki ofis dasturlari uchun ham 4 GB kam hisoblanadi. Chunki Windowsni o'zi bu 4 GB'ni yeb qo'yapti. Videoga keladigan bo'lsak, video mana bir ham chiroyli, hozirgi savremenniy noutbuklarni ko'rinishiga o'xshaydi. 3-chi noutbukka o'tamiz. Demak, 3-chi noutbugimizda mana ko'rganingizdek HP brendidan 250 G7 noutbugi. Bu yerda ham Celeron protsessor, DDR4 4 GB. Xuddi oldingi noutbuklarimizni parametriga o'xshaydi. Bunda ham 1 TB xotira va diskovodi bor, shunaqa narsalar. Buning narxi 2 900 000 ekan. Demak, bunda ham shu ofis dasturlarini ko'taradi, bemalol ishlasangiz bo'ladi. Agar boya aytgandek, operativkasi kamlik qilinadigan bo'lsa, operativkasini qo'shtirib olish kerak olayotgan paytda. Qo'shib olsangiz, masalan, narxi qanchadir ko'tarilishi mumkin. 2 900 000 bo'lsa, 3 200 000 shunaqa narxga chiqishi mumkin. Uncha ko'p chiqmaydi. Operativkani qo'shtirib olsa yaxshi bo'ladi. Keyin bu yerda ko'rishingiz mumkin, Celeron protsessor o'rnatilgan. Menga ko'plab savol beriladi, Celeron protsessorni o'zgartirsa bo'ladimi deb. Celeron protsessor o'zgartirib bo'lmaydi. Hozir sizlarga mana 3ta Celeron protsessorli ko'rsatdim. Ana endi bitta i3 ko'rsataman. i3 Celeronni ancha kuchliroq bo'ladi. Mana hozir 4-inchisiga o'tamiz. Mana bu yerda Lenovo IdeaPad 3 Core i3 protsessorlisi bor. Mana bu yerda ham 4 GB operativkani ko'rishimiz mumkin. Lekin bundagi 4 GB operativka bilan bundagi farqi bor. Chunki bu yerda protsessor kuchliroq, shuning uchun bu yaxshiroq ishlaydi. Mana shunga bitta 8 GB operativka bo'lsa, ya'ni mana 4 GB ga yana bitta 4 GB qo'shib olsa, bu ancha yaxshiroq ishlaydi degani. Mana ko'rganingizdek, o'zi narxida ham farqi bor, 3 million 400 deb yozib qo'yishgan. Demak, parametrlar ham xuddi oldingidek, faqat bu yerda protsessori o'zgargan. Core i3. Core i3 ofisli dasturlarga juda ham yaxshi variant, juda ham yaxshi variant. Ancha nima deydi? Qotishlar kamroq bo'ladi, Celeronga qaraganda ishlashi ham tezroq bo'ladi. Shuni hisobga olish kerak.
Şimdi ahırki notebookumuz götürmez. Yani ahırki notebookumuz bu Acer Aspire 3. Bunda hem Core i3'ni görüşümüz mümkün. Core i3'ni demek video kartası integrasiya qilinganini görüşümüz mümkün. Yani G1 deyapti. Bunda video kartı integrasiya qilingan bo'ladi. Yani встроенный deydi ruschasida. Mana shunaqa bo'ladi. Keyin 4 GB operativkani ko'rishimiz mumkin va 256 SSD sistema uchun 256 demak ofis dasturlarini ishlaydigan odamga yetsa kerak deb o'ylayman. Yana bu yerda ko'rishimiz mumkin, nimasini ko'rishimiz mumkin? Rangi qora deyapti va dizaynini mana bu yerdan ko'rishimiz mumkin. Hozirgi savrimenni noutbuklarini ko'rinishidan. Mana pastda bu yerda ko'rishimiz mumkin yana odzivlarni. Mana shu odzivlarga albatta o'qishni tavsiya beraman, chunki bu yerda mana odamlar sizdan oldin yozgan bo'ladi, har xil savollar beradi. Masalan, kafolat qancha deb yozgan, mana 1 yil deb kafolat berilyapti ekan. Demak, saytga kirib, bu yerdan siz menimcha zakaz qilasiz, ular sizga olib kelib berishadi. Mana shunaqa tizimda ishlaydi. Internet magazinlar o'zi tizimi mana shunaqa. Siz bu yerdan zakaz qilasiz. Tandirlaringizni qoldirasiz, siz bilan bog'lanishadi va sizni manzilingizga olib kelib berishadi noutbukni. Mana shunaqa tizimda ishlaydi bular ham. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa, videoga like bosishni unutmang. Sizlar bilan mening kompyuterim kanali bo'ldi. Mana shunaqa temada ko'proq video oling deydigan bo'lsangiz, albatta kommentariy yozib qoldiring. Bularni albatta o'qib, men sizga javob berishga harakat qilaman. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr.